Savol. Ro'zadorning Alloh nazdida eng maqbul bo'lgan holati, o'zini qanday tutishi haqida ham hadis va dinimizda belgilangan ko'rsatmalar bor. Shular haqida gapirib bersangiz. Ro'zadorning Alloh taoloning nazdidagi eng maqbul holati ro'zani Alloh subhanahu va taolo buyurganidek tutishlik holati bo'ladi. Mana shu savolga yanada mukammalroq javob berishlik uchun biz ro'zadorlarni bir necha toifaga bo'linishini o'rganib chiqishimiz kerak. Ulamolarimiz kelgan barcha ma'lumotlarni o'rganib, xulosa sifatida aytadilarki, ro'za tutuvchilar 3 toifaga bo'linadilar. Birinchi daraja bu ommaviy xalqning darajasi bo'lib, ularning tutayotgan ro'zalari yeyish, ichish va jinsiy yaqinlikdangina saqlanib turishni o'zi bilan ro'yobga chiqadi. Hozir kundagi ommaviy xalqning ro'zasi aynan shu ro'zadan iborat bo'ladi. Demak, ular ro'za deganda shar'iy istilohdagi tong otgandan to quyosh botgunigacha yeyish, ichish va jinsiy yaqinlikdan saqlanib turishni tushunishadi. Boshqa qancha xatolar, kamchiliklar, hattoki gunoh ma'siyatlar ham sodir etilaveradi. Shuning uchun ro'zadorlarni ko'ramiz, ro'za tutgan holatlarida g'iybat qilishadi. Ro'za tutgan holatlarida savdogarlarimiz birovni haqqidan tarozi urib qoladi, o'lchamidan urib qolishadi yoki xaridor bo'lib turib savdogarni haqqidan uradi. Ro'za tutgan holatida yolg'on gapirishlik bor. Ro'za tutgan holatida mana yo'l harakati va hokazo qonun qoidalarga amal qilmasdan birovga azor berib ketishlik bor. Ro'za tutgan holatida har xil noqulaylik sharoitlarni yaratishlik holatlari bor va hokazolar. Bularning hammasi o'sha ro'zadorni eng omiy holatdagi, eng past darajadagi ro'za tutayotganligini alomati bo'ladi. Bulardan ham albatta zimmasidan ro'za soqit bo'ladi. Lekin bu ro'zani savobini falonchi bo'ladi deb aytishlikka ham hattoki til bormaydi. Balki bu ro'zani tutayotganlarimiz ilojini boricha yillar davomida bir xil ro'za tutib yuravermasdan yildan yilga ro'zasini ilojini boricha darajasini ko'tarishga harakat qilish kerak. O'tgan yilgi tutgan ro'zasi bilan bu yilgi tutgan ro'zasi bir xil maqomda bo'lib qolsa, bu inson yutqizibdi. Bu insonda rivojlanish yo'q, o'sish yo'q. Oliy darajalarga ko'tarilish uchun harakat yo'q. Ro'za tutdingmi? Tutdim degan maqomdagina ro'za tutayotgan bo'ladi. Ikkinchi daraja borki, bu xoslarning ro'zasi deyiladi. Ana endi bularning ro'zasi avvalgi darajaga nisbatan farqi bor. Ulardan faqat yeyish, ichish, jinsiy yaqinlikdan o'zini tiyib turishlik, balki endi ularning a'zolari, qo'llari ham, ko'zlari ham, quloqlari ham, burunlari ham, oyoqlari ham va boshqa a'zolari ham ro'za tutadi. Qandoq ro'za tutadi? Desa, qo'li bilan birovga azor bermaydi, tili bilan birovga azor bermaydi, haqorat qilmaydi, so'kmaydi, g'iybat qilmaydi, tuhmat qilmaydi, bo'xton qilmaydi, yolg'on gapirmaydi va hokazo. Shu bilan birgalikda ko'zi ham xalqni tilida aytganda olma termaydi, ya'ni ko'chaga chiqib yoki ish joyida mahram nomahramlarga har xil nazarlar bilan qaramaydi, balki nazarini ham taqvo qilib saqlaydi, Alloh taolo harom qilgan qarashni man etgan narsalarni tomosha qilishidan saqlaydi. Burni begona hiddani hiddamaydi, ya'ni hiddlashi mumkin bo'lmagan narsalarni hiddamaydi. Qulog'i eshitishi mumkin bo'lmagan narsalarni, birovni sirli suhbatlarini eshitmaydi, ayollarni shahvoniy suhbatlarga quloq solmaydi va hokazo va hokazo. Demak, oyog'i ham gunoh ma'siyatga yurib bormaydi. Demak, uning butun a'zosi go'yoki ro'za tutgan bo'ladi. Mana bu ro'za xoslarning ro'zasi bo'lib, bunday ro'za tutganlar inshaalloh Allohning rozichiligiga erishadi, yuqori maqom martabalardan o'rin olgan bo'ladilar. Lekin bu bilan ham ro'zadorlarning darajasi payoniga yetdi deyilmaydi. Balki bundan ham yuqoriroq daraja bor, uni xoslarning xoslarini ro'zasi deyiladi. Ular kimlar? Ular nabiylar, siddiqlar, shahidlar, vali zotlarning tutadigan ro'zalari. Bu ro'za qandoq bo'ladi? Endi ular yeyish, ichish, jinsiy yaqinlikdan saqlanish bilan birgalikda butun vujudi a'zolarini ham hammasi gunoh ma'siyatlardan saqlanadi. Shunga qo'shimcha holatda qalbi
hattoki hayoli, fikri ham gunohi masiyat qilmaydigan darajaga ko'tarilgan bo'ladi. Endi ularni hayoliga ham gunohi masiyat rejasi kelmaydi. Hattoki qalbida zarracha ro'zaga xilof bo'ladigan fikr ham kelmaydi. O'yi hayollar ham o'tmaydi. Ikkinchi darajadagilar faqat a'zosini saqlay olishadi. Xayolida bo'lishi mumkin gunohi masiyatlar, lekin amalga oshirmaydi. Hayolligicha qolib ketadi. Ammo mana bu oxirgi daraja, xoslarning darajasida esa hayollariga ham mutlaqo ro'zani buzadigan, ro'zaga putur yetkazadigan, ro'zani ochadigan ishlarni fikri, g'oyasi, xayoli kelmaydi. Demak, bular qalbi ila, butun vujudi ila, butun borlig'i ila ro'za tutadilarki, mana shunday ro'zadorlar Allohning nazdida eng maqbul ro'zani tutayotgan bo'ladilar. Aynan Alloh taolo bandalaridan tutishini istagan ro'za mana shunday darajadagi ro'za bo'ladi. Demak, biz o'ylamasligimiz kerak, biz unday darajaga ko'tarila olmaymiz. U valiylar, ne zotlar ular? Ular shahidlar, ular siddiqlar, ular nabiylar, ular rasullar. Bizlarga yo'l bo'lsin deb noumid bo'lmaslik kerak. Balki yaxshi niyat bilan inson doimiy harakatda bo'lsa, intilishda bo'lsa, rivojlanishdan hech qachon to'xtab qolmasa, Alloh subhanahu va taolo niyatiga yarasha beradi. Faqat banda himmatdan qaytmasin, hech qachon noumid bo'lmasin, balki doimiy holda harakatda bo'lsin. Shu bilan birgalikda nafaqat harakat tinmasin, Alloh taolodan iltijo qilib, o'zini ojiz ekanligini, o'zini gunohkor, xatokor ekanligini e'tirof etib, tan olgan holatda Allohdan duo qilib, yalinib, yolvorib so'rab borsa, duolar bilan harakatlar majmuasi tufayli Alloh subhanahu va taolo unga o'z fazlidan, barakotidan o'sha nabiylar, siddiqlarning, vali zotlarning tutayotgan ro'zasini darajasini bersa ajab emas. Allohning xazinasi hech qachon kamayib qolmaydi. Bizlar esa ana shu xazinadan ko'proq ulush olishlikka harakatda bo'laylik.